Buradalar. Bizi meselemizde aydınlık kırdı derinler. İltimaslılardan. Hatta basıl diyen bu bir hafta oldu. Değil mi? Basıl diyen bir hafta oldu. Ötken düşeğimi basıl diyen bana, bana ahvalı kırdırsın. Bu asfalt diyen ayak bile köçü duvar diyen demez. Malatoy bile vursayım gitmeyin. Bana hazı su kuyulgen asfalt ahvalı. Tutulup gitmeyin. 10 gün aldım bana basıp gitken asfaltını ahvalı. Yani ayağımda tek de temir yok. Az bir basıkendi, tip kendimde köçü. Malum bir kısmı şuna, en başkasını bu zamanını katta teknikasını alıp basıyorum. Bunu başka takip edersen mi desek yok. Baharda yeme verir bir takip. Bahar kese yeme verir. Üngeci yok. Şimdi deklen kalın bana. Ayağım bile şimdi çekiyor. Bunu anak asfalt basıyorken makinesi büzülüp o. Kolda basıp etken değil mi? Lepet de. Menetler ucuz. Varlı ben de. Ben dikkatimde gel asfaltı geliyorum. Eski asfaltlar, bir zaman yenge başlayın. O zaman da umumen talep gece orada izledik asfaltı. Hatta mahalle, forum. Assalomu alaykum, hurmatli dostlar. Sizlardan ben Shuhrat Esanov. Hurmatli dostlar, hozirgi paytda Farg'ona viloyati Buvayda tumani Tol qishloq MFSidamiz. Bu qishloq ahli Open Budget loyihasida g'olib bo'lgan, lekin mana shu asfaltlardan negadir norozi. Kelgan paytimiz, o'rgangan paytimiz haqiqatdan ayrim joylar juda achinarli holatda asfaltlar bosilgan. Aytmoqchimizki, talabga javob bermaydi degan fikr keldi bizga. Shu masalada mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan shu masalada o'zlarini huquqiy baholarini berib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Sababi bu pullar hech kimni bir oddiy fuqaroni yoki bir firmani cho'ntagidan sarflangan yo'q. Bu davlatimizni byudjetidan, ya'ni davlatimiz cho'ntagidan sarflangan pullar. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, iltimos qilamizki, mutasaddi organlarga mana shu masala bo'yicha o'zlarining huquqiy baholarini berishini so'raydi. Ba'zi bir joylarga 1.5 santimetr bosilgan ham. Yo'l chiqyapti, shu 1.5 santimetrdan keyin yo'l sarf turpoq chiqyapti. Qirg'og'ini nima qilgan tong chuqurlashtirib, ikkala qirg'og'ini. O'rta 1.5 santimetr bitta tosh olovdik. Shunday nima bo'lib ketyapti-da, sarf turpoq ko'ndi. Endi mana holatni qarang-da buni. Shedi bosib ketgan buni. Mana ahvol. Şu nimada yuttuk. Endi mana hozir Open Budget. Şu dekabr oylarini mana kunlarda turibmiz. Agarda şu asfalt mana ko'rdik, hammasi chachilib ketyapti-da bu. Endi agarda hozir şu qish kunlarida agar yo'q biz qo'limizdan kelmaydi bu deysa to'xtatib yozda qilish mumkin, issiqda qilish mumkin. Yo'q biz buni mutaxassismiz. Shuni biz joyda bajaramiz desa shuni bajarish kerak-da. Endi biz mulohib bugun qilib ketsa, ertaga yana loyihol bo'lib chachilib ketsa, endi bu to'g'ri kelmaydi. Qanchalik mehnat, qanchalik pul sarflanyapti. Shuni muammosini hal qilib bersalaring degan iltimosimiz shu. Mana shular razmeri hozir buni ham loyiq qilib ketdi endi. Mana. Bosilgan asfalt mana. Mana shunaqa mana. Mana. To'qqadan sepgan bu. Şu asfalt mana. Qovoyda shunga suv tiysa, shu qolaga ketaversa kerak bu mana. Tikka 7 sant bosib, pirisi bilan 5 sant bo'ladi deyilgan. Bir xil joylar 1.7, 1 sant joylari ham bor. Tagidagi zasipka. Mana shu zasipka, sariq zasipkasi. Gruntovka yo'q. Bir haftalik bosgan shu. Birinchiga shetga ma'lumot bersak. Mana shu yaxshi deyish. Shetni o'zini kesib olamiz-da. Shetni yama beramiz deyapti. Lekin bir oy rasa ertalab ketamiz, kechqurunga kelib zo'rg'a yutib olganmiz. Buni ancha ustachilik bilan pul topamiz, ustachiligimiz tashab, kelib shetda qatnashib, shunday loyiha bor ekan. Rossiyadan kelib ovoz yig'ib, Qozog'istonda ishlarini tashab kelib, umuman qora qozonni to'xtatdim, faqat ovoz yig'ish bilan o'rgandim. Mahalla uchun kurashib, vodiyda bormagan teshigimiz qolmadi, lekin yutdik. Viloyat tumanimizda 2-o'rinda yutdik.
Bizde pul kemliği için hani fakat mehnat kıldık. Mehnat kıb yuttuk hani bu nesil. Kecesi gündüz okulamazsan. Çünkü kogan kışlahlarda sebepler. Hani, metan sapırapkelerde okulak kop yetkenlerimiz bu. Ya şimdi o yetken bu selanengen bu ne dedi? Büjet pulu da var mı? Büjet pulu da. Havadan kelgan yok da. Mehnatımız bile. Bunu her bitta tiyini hisob kitob. Bunu sıfatını qilib chiroyli qilib topshirish kerak edi. O'shanchim bizga shaharlarga ish qilib berib ketsin deb sizlarga murojaat qildik-da endi. Hozir shu o'zi ko'rib turibsiz. Mana ko'rgandan shu. Mana qo'l bilan debsa qo'l bilan ochig'ini ko'rib turibman. Mana qum tashab qo'yganini tagi umuman qum deb shunday olib tashlasa shu shildirab chiqib ketyapti toshi. Bog'lar yorilib yotibdi. Yorilib yorilib. Bosib cho'kni oxirigacha ko'raylik. Bunu üstünü yağmur yağsa salafalla koymayız mı bu asfaltı? Üstünü yağmur yağsa köçüp gitti olursa, yağmur yağsa köçüp gitti olursa. Bak kumda tergini aç edigen bu sen, bu numarası o da kaldı. Nasıl da? Bu asfalt mı bu? Bizim mihnatımız şimdi layık mıydı? Bir ay işten kalmışken mihnatımız mıydı? Asfalt şu olsaydı. Ana ko'rgan joyda o'q nechigacha bosilgan joy xolos. Do'lat pulini qayerga ishlatyapti? Do'lat. Musulga ishlatyapti do'lat pulini. Do'latimiz shuni qilib beryapti. To'g'rimi? Yo, katta rahmat u shuncha qilib qulay jaratganiga endi pulni yaxshilab qilib berish kerakmi endi? Asfaltni ulag'i shunaqa bo'ladi ular? Ulangancha nima? Bir haftada shu ko'chyapti. Abi bir yılda o mahallenin yarımı göçüp etti bu akıllı. Bütün başlı bir teknikalı zamanda yaşayıp ketman bile asfalt basıp gitken adım ben. Assalamu aleyküm, ben Anvar Zülşadcan. Iğırçak mahalle fukaralar yığınıdan, Talkışlağ mahallesindenmiz. Şu bir asfaltımızda nasas, bir yakşı basılmaganiga. Şimdi bu asfaltçılarda kıptırgan işiden biz umumen narazımız. Cüdeyem sıfatsız işlerde kıp git yaptık. Ma'lum bir qism bitta mahalla, ikkinchi mahallaning yarimi umuman talabga javob bermaydi. Mana hamma guvohida, mana o'zlaring ham ko'rib turibsizlar, mana asfaltlarda umuman qoniqarli emas. 1 santimetr bosilib ketgan joyi bor, odam yursa pruzinaga o'xshab o'ynab turgan joylari ham bor. Shunga biz sizlardan bir yordam so'raymiz. İltimos sizlardan shu masalaga oydinlik kiritib beringlar. Open budget loyihasida yutib oldik 6 million so'm pulni. Asfaltga mahallaning ichki yo'llariga qaratilgan maqsadimiz umuman deyarli sifatsiz bir yilga bosilganiga bir hafta bo'lgan asfaltni ko'rib turibsizlar ahvolini. 10 kun oldin mana bosib ketgan asfaltini ahvoli mana. Mana oyog'imni tagida temir yo'q mana. Oddiy bosganimga tepganimga ko'chib ketyapti bu ahvol. Ma'lum bir qismi shunaqa. Endi boshqasini bu tomonini katta texnikasini olib kelib bosyapti. Buni boshqatdan qilib berasanmi desak, yo'q. Bahorda yama berib ketamiz deyapti. Bahorda kelamiz, havo issib kelsa, o'sha yerda o'zini o'yib olib tashab turib yama beradi. Yama bilan ish bitmaydi. Bu. Mana bu g'orli mana. Bu zamonda umuman talabga javob bermaydigan asfalt. Bitta mahalla to'liq. Mana tushib yotibdi asfalt. Nima qiling? O, nariga borsangiz, shaharni hozir bu tomonga ham bosilganmi? Ha, shu kecha bosilgan. Ko'raverasiz, mana shu boshidan oxirigacha shu ahvol. Yo'q, qancha bosildi, necha kilometr? Savol bering. 2 kilometr emas. Tog'a. Uzun mahallada. Bu mana shunaqa tutilgan asfalt bosilgan. Xuddi shunaqa. Mana ba'zi bir joylarga 1.5 santimetr bosilgan yarim santimetr joylari juda ko'p. Nima sariq turpani tagidan chiqib ketyapti. Bir haftalik bosgan shu. Birinchi kelishga ma'lumot bersak. Mana shu yaxshi deysiz. Shu yerda o'zini kesib olamizda, shu yerda yama beramiz deyapti. Lekin bir oy rasa ertalab chiqib ketamiz, kechqurun kelib zo'rg'a yutib olganmiz. Buni anchachilik bilan pul topamiz, ustachilikimiz tashab, kelib shu yerda qatnashib shundan loyiha bor ekan. Rossiyadan kelib ovoz yig'ib Qozog'istonda ishlarini tashab kelib, umuman qora qozonni to'xtatdim, faqat ovoz yig'ish bilan o'rdim. Mahalla uchun kurashdim. Vodiyda bormagan teshigimiz qolmadi, lekin yutdik. Viloyat tumanimizda 2-chi o'rinda yutdik. Bizda pul kamligi uchun hali nima faqat mehnat qildik. Mehnat qilib yutdik hali u bu narsa. Kechasi kunduz uxlamasdan. Qo'g'on qishloqlarda sabablar hali metan sapirapkalarda uxlab qolib ketganlarimiz bo'ldi. Yo, endi o'zi. Mana aytgan bo'lsalaring ham bu
Nima deydi? Byudjet puli da bari bu. Bu byudjet puli da. Havodan kelgan yo'q da u. Mehnatimiz bilan. Uni har birta tiyini hisob kitob. Uni sifatini qilib, chiroyli qilib topshirish kerak da. Ishonchim bizga mahallani ish qilib berib kelsin deb sizlarga murojaat qildik-da endi. Hozir shu o'zi ko'rib tursiz. Mana ko'rgandan shu. Mana qo'l bilan deysa, qo'l bilan. Ochig'ini ko'rib tur. Mana qum tashab qo'yganini tagi umuman qum deb shunday olib tashlasa shu shildirab chiqib ketyapti toshi. Nima bo'ladi desak, bahor kelsa yama beradi. Bog'larni ko'ring, mana qilaman. Bog'lar yollib yotibdi. Yollib. Bosta cho'kni oxirigacha ko'raylik. Bu suvda bosilganini sababi emasmi? Yo'q, aka mana bosyapti texnikasida. Mana issiq olib kelib bosyapti. Ular olib kelgan texnikasi buzilgan. Endi 10 metrda bosgandan keyin bo'ldi, apparati buzilganda ikki mashina isrof bo'lmasin deganda shunday yo'lga yeyib anaqa. Bu suvda bossa ham aka ketmaydi. Kesa bu qishdiki ham bo'lar ekan. Prosta o'rtasi 1.5 sm-da, 7 sm-mi yo 5 sm-mi yo bosqa yo'qda. Mana ahvol. Yaxshi qishda tovuqlar doim yeb turadi. Yaxshi degan shilqim to'kib qo'ygan. Qum to'kilgan uchun ushlab turibdi. Yo, endi qalin to'kilgani uchun bu asfalt turibdi shu 1 haftadan beri. Bo'lmasa 10 marta mashina yurganda ochilib ketardi. Mana Ya da mana chimo hozir qum yopib turibdi-da buni hozir qanchalik. Ha, kamchilik yo'q bo'lsa buni. Yaxshi bo'ladi. Yo'q, qo'li bilan ham. Hozir bitta yog'ingarchilik bo'lsa, boshqa bo'lsa. Aka, mana suv tekkan joyni ko'ryapsiz, quruq joyi turibdi. Endi bir hafta mana ertaga bo'ladi, bir hafta bo'ladi. Ha, buni ustini yomg'ir yog'sa salafallab qo'ymaymiz bu asfaltni. Ustini yomg'ir yog'sa ko'chib ketaversa, yomg'ir yog'sa ko'chib ketaversa. Ha, qumni tagini ochadigan bo'lsak, nima rasvoda hozir? Assalomu alaykum. Men yo'ldoshim Xoldarali. Shu to'lqislar fora yig'inida to'qilgan mashida. Endi shu qilayotgan ishimiz mahallamiz obodonchiligi uchun asfalt qildirmoqchi edik. Mana nimadan yutdik. Shu endi qoniqarli emas. Biz eshitaga kelganda juda yuqi yeyib ketganda. Zasmiyasini bor. Shu nomiga. Ha, tey deysan, nomiga yeyib ketgan bo'ldi shu. O'zi turadi hamma. Men asfalt zavod bilan gaplashsam, tagiga haligi uzun mashinasida saqich yoyib chiqish kerak ekan. Orasini 10 sm'dan tomiz yeyib qo'yadi ekan, ertalab yoyib. Kechki payt qotgandan keyin ertasiga ukulatchiga kelib bosish kerak ekan. Saqich qani desa tashkilot bermagan bizga. Ya bu chi bo'lmasa mana ikkita asfaltni orasini ulagani yo'qmi desa yo'q dedi. O'zimiz olib keldik, uni ham quymay, istigini ulamasdan hozir shuna bir-biriga to'g'rilatib ulab ketgan. Bu kichkina mehnat bilan bo'lmayapti-da bu narsa. Birinchi yutganlar qo'ng'iratdi va shu konkret qilib qilib berdida. Nimasini ham baland tashlagan, asfalt ham va shu mushniyda. Birinchi yutganlar ekan. Endi biz buni open budjetda qatnashib yutishimiz sababi o'sha yerda ko'rib biz naqa guvoh bo'ldik-da. Asfaltini ko'chirib chiqdi bir qatar. Birinchi tekizlatdi, keyin tramvaykasini qilib, saxtapon sot asfalt qiladi hozir o'sha yerda. Qayerda? Mana bu yerda. Qo'shni mahalla. Aniq aytingda. Qo'ng'irot. Beglar mahalla fuqarolar yig'inida. Qo'ng'irot qishlog'ini qildi. Qishlog'ida. Shuni ko'rib, keyin biz ham harakat qilsak, shunaqa qilib asfalt qildirsak bo'lar ekan biz. Mehnat bilan shunaqa qilib yig'dik, qildik deydi. Keyin biz ham hammani jamladik tog'im, mahalla komitetimiz bilan yig'ilib shu kuni bir oy shunaqa ishtagilar kelinglar deyildi. Qozog'istondan bo'lib ishlar tashab kelib, shunaqa open budjet naqasida, ochiq budjetda qatnashib, shularni yutib oldik. Xudoga shukr, mana bo'lyapti-yu. Ish sifatli emas lekin. Mehnatimizga arzimayapti-da, qilgan mehnatimizga arzimaydi. Umuman qilgan ishidan umuman qoni qarlig'i. Ha, o'sha yerda boshlanib kelyapti. Men bu har birta aholini uyini to'g'rilatib, ko'latib, tashlamasini men bitta yangi kran suv olib keldik yaqinda. Suv torttirdik, mana buni tagida, men tagida suv liniyasi bor. Shularni bular kelguncha jonimizni joporga berib qilib olaylik, asfaltni buzmaylik 2 kundan keyin deb tindirganim yo'q-da. Mana shu kunlarda umuman xalqim tingani yo'q. Endi men bularni hamma ishini qildirib oldim. Eng asosiysiga kelganda mana sarflangan pulda ahvoli. Mana chetlarda suv o'tib ketgan hozir. Mana ana vibratsiya bilan biz bilan bosamiz dedi, betlar yo'q bo'lib ketadi. Aka, buni ahvolini qara. Asfalt qimmilaydi hech jahonda. 1 sm qimmilaydi. Yangi artizonning o'rni shu. A mana o'si bilan bossa, u apparati bilan bossa, bu sekin bosilib ketmaydi bu asfalt. Vibrator bilan bos. 1.5 sm bo'lsa kerak mana shu. Bosilgan joyi 1.5. Amazati bilan qimirlamaydi. Mana eshitdi. Ko'zim yorug'i shunday ko'rinadi. Texnika
Texnika bosgan. Miksiya yuradi, xolos bitta. Hali katta yuk mashina kelsa tamom shu. Mana boshlanish ishi. Mana tiya yaqinda xudo xolos ko'prik qilamiz. Shu liniyani bunday ulab qo'yamiz, kolsovoy bo'ladi mahallamizdagi. Hop, ikkita ko'prikni bitirib topshirdingiz. Uchinchisiga harakat qilamiz endi. Sizga topshirishingizda kim qabul qiladi? O'zimizda prokuratura ko'radi, Farg'ona viloyati ko'radi, texnozorimiz bor. Shu tashkilot kuru ko'radi. Rosto ko'rolar, shuni aytayapman-da, u davlat byudjetdan ketyapti bu. Yo'lchi bo'lib qolmaydi bu. Hech kim. Faqat tushaguchli sabab bo'ldiki. Uzunlikka buzilgan holatda qanaqa tartib bo'ladi sizlar? Masalan, qo'lda bosilsa, qo'lda bosiladi. Qo'lda bosiladi. Motingizdan bo'lib to'xtaguncha, qo'lda bosilgan joyingiz sifat talabga javob bermayapti. To'g'rimi? Talabga javob bermaydi bosamiz. Talabga javob bermayapti. Endi uni boshqatdan bosish kerak. Hozir bosiladimi yoki kiyim mana qatib qolganday? Masjidda yashab turgan fuqarolar, masjiddagi fuqarolar. Bu o'sha nariyoq tomonlarda ko'chalarda ko'p tumani bosilibdi. Hozir qirgadingizdan ham oldik. Sifatsiz bosildi. Buni sababi nima? Nima bunaqa bo'ldi? Endi bu o'pin byudjet bo'lsa ham byudjetni pulidan qilinadi. To'g'rimi? Havodan kelgan yo'q. Buni hech kimni masalan sifatsiz ish bajarishga hech kimni haqqi yo'q bo'lsa kerak. Kim o'zi ish boshlagan kecha 300 metrni bosib qolardi. Mana faqat o'sha kuni texnikamiz buzilib qoldi. Qo'lda bosdingiz. Sifatli qilib to'liq chiroyli qilib xalqni rozi qiladigan darajada topshiramiz deganmiz aka, shu holatda topshiramiz. Sifatsiz bo'lgan bo'lsa, sifatsizni bartaraf qilamiz aka, boshqa chiqa iloji. Hozir masalan, sizlar birinchi marta qilmayapsizlar, buni o'zlaringiz ishlaring, to'g'rimi? Pastayan qilinadigan, boshqa joylardan qilingan, bu imini o'sha o'pin byudjet bo'yicha loyihalarni qilingan. Turing aka, men hozir aytgan narsani tushundim. Hali biz buni to'liq taqdim qilganimiz yo'q. Hech qanaqa aktivati bo'lgani yo'q. Buyurtmachiga ta'zim qilganimiz yo'q aka. Bu holat to'g'ri bartaraf qilamiz. Sifatsiz bo'lgan bo'lsa. Misol 1 metr bo'lgan bo'lsa 1 metr, 100 metr bo'lgan bo'lsa 100 metr biz bartarafni qilamiz. Chunki buni shaffoflik duoyamiz sendan. Sharti bor o'zim. To'liq hisobidan bo'ladi u, masalan, ortiqcha xarajat bo'ladi. Shunaqalar rasxod qilinadi. Bu davlat korxonasi aka. Davlat korxonasida aka bitta narsada bu misol ayb bo'lay turgan bo'lsa, bu yerda men prorabimda yoki bo'lmasa bu addeni uyushtirilgan narsa emas. Bu narsa texnika buzilgan bo'lishi mumkin, havo sovigan bo'lishi mumkin. Bu holatda bo'lay turgan bo'lsa, iloji yo'q, davlat korxonasi, davlat byudjetidan qoplanadi. To'g'ri, bitta sizdan aytsam, o'zida bo'lishi, qanday narsa bo'lishi mumkinligini hisobga olib savol beryapman-da. Sani byudjetdan, o'pin byudjetdan yutgan pulingni biz bosib bo'ldik aslida. Bo'ldi, uni ortsa asfalimiz yo'q, buni bosib bergan deydigan holat bo'lmasligi uchun kimni hisobidan bosib beriladi deb to'liq bartarafini qilamiz. Sifatiga, demak, kim javob bersa o'sha odamning hisobidan bo'ladi. Biz javob beramiz sifatiga to'liq. Shunaqa. Mana murojaatchi aka, keling. Mana shu fuqarolar aka norozi bo'lib chaqirishdi, bizga murojaat qilishdi telefon qilib. Mana bevosita shu korxona rahbari sifatida. Mana gapiring. Ishchilarimizga aytdik, aka, ko'chib ketib turgan joylar nima bo'ladi desak, bahorda kelib yama berib ketadi. Biz aka, bugun ketdimi, ertasiga kelmayapman. Nechta tashkilot chaqirib, suv keladimi, boshqa keladimi, bir ko'prik qildiryapmiz. Kelgani bir topshirdimi qo'l uchida, shunday ketyapti-da. Shunday bo'lmayapti. Men aytdim, "Voy aka, yuragimiz chiqib ketdi buni pulni yutib olguncha. Bir oy davomida uxlamagan kunimiz. Bilaman. O'zi xabardor bo'libdi. Shuning uchun aka kichkina mehnat sarflanmayapti, kichkina pul emas. Misol o'zimizni mahallamiz bilan pul yig'ib qilamiz-da, qilolmaymiz. Muncha pul chiqmaydi. Shuning uchun aytyapmiz, nima bo'ladi mana ko'chib ketib turgan asfalt desak, bahorda kelib yama berib ketamiz. Yamaqdan zerikkanmiz-da. Esimda tanipanki shu ko'chalar yamaq. Har yili yamaq, har yili yamaq. Buni ham o'zimiz pul yig'ib qilamiz. Oldinlari ota-bobolar, mana yoshi kattalar bor. Mahallalarda asfalt qilayotganda qo'lda qilgan. O'sha asfaltlar turibdi. Shunga havola aka eshitib turinglar, shunga havola bular qilgan. Endi aka, men shu o'sha rayonda tashkiloti bor, yo'l qurilishlar, o'sha yo'l qurilishida bosh muhandis bo'lib ishlagan aka. Biz xususiy firma emasmiz, bostir ketib o'rgan aka. Nima qilay turgan bo'lsak, mana salim aka bora, shuni bilasiz. Bilaman. Ko'rasiz-a, aytadi aka, yo'l tashkiloti. Aka, xalqni roziligi uchun nima qilamiz? Agar o'sha sifatsiz bo'lgan bo'lsa biz beramiz. Yama berib ketaman, shetni o'zini o'yaman, yama berib ketaman deyapti. Aka, sizga ishchi topshirganmiz hali. Mana shu, yo'q, eski aka. Biz hali ishchi yerga topshirganimiz yo'q, siz
sizler yol koyu verenler aktivat olar. Şimdi aktivat atarsın burada. Bu nasıl bir şey değil. Bulat olasın. Hava inip gitmese kıbeler. Bu tertibini çıldırın menge. Noldan bulardı mı yama koyasınlar? Eki halatı kurar. Köngülü hatırcan bolsa sizler razı kıl ediyen kışık biter. Sizler razı bulasınlar. Şimdi bir işimiz kapşırır. Tamam. Yo'q, bu shunday to'g'ri. Bu bitta narsa. Bu meni cho'ntagimdan yoki bo'lsa bitta haligi avvaldan cho'ntagidan bir, bu davlat byudjetidan keldi, yapti. Shu byudjetni xalqqa to'g'ri olib boramiz. Hech qanaqa bir hech kim norozilik ketmaydi, ustoz. Yo'q, davlat bizga rahmat. Mana shunchalik qilib beryapti, rahmat. Endi mana shunchalik mehnat qilgandan keyin shu chiroyli qilib tursa ham. Bo'ldi, ha. Netgandek Xudo xolasa aytyapman. Sizlar rozi bo'lasizlar, keyin topshiramiz.